Men xo'jayinimga namoz o'qing desam, qul haqqini yemayman-ku, qolganini Alloh kechiradi deydi. Shu to'g'rimi? Qul haqqını yemeyman, qolganını Allah keçirir. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulullahi ve ba'd. Bu ne degen adam? Şariyatı yaxşı düşünmegen adam. Yani haklar fakat yine kuldu hakkı emas da, bir de kuldu hakkı var, Rabb'de hakkı var. Eğer Rabb'de hakkını, Allah'ın hakkını vermesem Allah keçirir dedi, kim etalardı? Allah va'da bergen mi? Men keçiremen, kılı okumasın gen buladı, keçiremen degen mi? Yok. Allah Teala azapleyman degen. Azapleyman degen joyda bu adam özünü özü bu katta bir nimaga riskga katta bir xatarga tiqish bo'ladi. Shuning uchun bunaqangi odam shariatni tushunmagan odamni gapi. Meni gunohim yo'q deydi ba'zilar. A namozni o'qimasaydi o'zi gunoh. Ba'zilar aytadi namoz o'qimayman chunki meni gunohim yo'q. Shunday deyishligini o'zi bir gunoh. Gunohim yo'q deyishdi o'zi. Va namoz o'qimasligini o'zi katta gunoh kabira. Fuqaholar bunda ixtiloflashgan namoz o'qimagan odam kofirmi yo fosiqmi deganda. Eng yengil aytganlari fosiq deyishgan. Namoz o'qimagan odamni. Demak bu narsa qul haqqini yemayman degani yaxshi qul haqqini yemasa namoz o'qimay qo'yaversin degan joyi yo'q. Qul haqqi bu bandaning haqqi. Namoz Allohning haqqi. Huquqlarni yaxshi bilib olish kerak odam. Odamning 3 ta haqqi bor. Ustida Allohning haqqi birinchi o'rinda, ikkinchisi bandaning haqqi, uchinchisi odamning o'zini haqqi, nafsini haqqi. O'shuning uchun hamma haqlarni joy-joyiga bermasa. Masalan, bittani haqqini berib bittasiniki bermasa bo'lmaydi. Xotinning haqqi bor, onaning haqqi bor, otaning haqqi bor, mehmonning haqqi bor, qo'shnining haqqi bor, farzandlarning haqqi bor odamning ustida. Bularni hammasini haqlarda joy-joyga qo'yish kerak va birinchi o'rinda Alloh taolaning haqqini ado qilish kerak. Allohni bandalar ustidagi haqlaridan odamlar Allohga shirk keltirmasliklari birinchi o'rinda. Yolg'iz o'ziga ibodat qilishliklari, namoz o'qishlik, zakot berishlik, roza tutishlik, haj qilishlik Allohning haqlari bular. Buni kim ado qilmasa Alloh taolaning haqqini ado qilmay Allohga yo'liqqan bo'ladi, uni ishi Allohga bo'ladi, xatar ustida bo'ladi bu odam. Shuning uchun ham Alloh kechirsin, Alloh davlatlasin, bunaqangi deyishlik degan odam shariatni tushunmagan odamning gapi bo'ladi, vallohu alam.